Istanbuldagi mashhur ko'priklardan biri. Aytib yuboringlar. Yordam beraman. Ikkalasi ham mangami? Fransiyaning bayrog'i qanday ranglarda? Qizil, oqmi? Qizil, oq, Qizil, oq, ko'k. Oq, ko'k. Qizil, oq, ko'k, to'g'ri. Jaloliddin Manguberdi seriali qaysi davlatlar bilan hamkorlikda olingan? Turkiya. Turkiya va O'zbekiston. O'zbekiston. A, Turkiya va O'zbekiston. Yo'q, to'g'ri, ikkalasi. O'zbek noni asosan nimada pishiriladi? Nima deb ishlatiladi? Tandirda. Tandirda, to'g'ri. Ha, pishiriladi dedim. Turkiyada qanday dengiz bor? Qizil, Qora dengiz. Qora dengiz bor, to'g'ri. E, esimga kelmay qoldi. Ishq o'yinlari qaysi davr filmi? Nechinchi yillar filmi? 20-asr. 1900-yillarda. 1800, 2000, 2000. 2000-yil, to'g'ri. Kitob haqida savol bersanglar ekan, topsak. Senga oshiqman qaysi janrda yozilgan? Romantik. To'g'ri, romantik. Ikki eshik orasida qahramonlarni sanab bering. Robiya, Qora amma, kimsan? To'g'ri, to'g'ri. Yana Husan nima? Mehrobdan chayon kimning qalamiga mansub? Abdulla Abdulla Qodiriy. Qodiriy. Man yutdimmi?